Men uni qilyapsiz, xijolat qilib beryapsiz. Sen ne xijolat bo'ladi, tavba. Uylantirayotganimiz yo'q. Uylanganmisan? Bermadi deysan. Xotining bormi? Qachon uylanasan? Nasib bo'lgan payt uylanamiz. To'xta, hozir birdan uylantiramiz. Qo'ying, ey, vaqt. Kallani qotirma sen. Qo'ying, ey. Tavba. O'zimni qornim ba'zi to'yg'izaman. To'xtab tur, sen g'irdirlamay tur. Tushundingmi yo'qmi? Ha? Qo'lingdan keladimi? Uying qayerda? Qalamdaman mana. Kim bilan turasan? Dadamning qo'lida turaman. Dadangning qo'lida? Uying bormi o'zingga? Xonang? Ha, bor. Dadangdan turadigan? Ha? Dadanglar turadigan uying bormi? Ha, dadamdagida bitta xonacha bergan, shu yerda yashayman. Profsoyuz. Profsoyuz. Odam uni qilmang, ey, hokim voy. To'xtab tur, sen nima qilma deysan? Uyam olib bermang, uy olib beraman demang, qo'ying. Aytmayman, uy olib bermayman, nimani qilasan? Shu bolani uyiga borasiz og'ay. Uyiga. Otasini uyi bor. Buning o'zining kichkina bitta uychasi bor. Kichkinagina uycha, to'g'rimi? Eshikdan kiradigan. O'sha uychaga kirasizlarga, uychaga qaraysiz. Uychani chiroyli qilib turib remont qilasiz. U hech bola ketmaydi. Bitta televizorcha qo'yasiz. Ya, televizorim bor. To'xta, olib tashlaydi, otangga berasan uni. Yaxshi televizordan qo'yasan. Bitta divan qo'yasan, bir o'ziga yotadigan. Tagiga gilam to'shaysiz. Istadigan Gilam yo'q lekin. Gilam to'shaydi. Uyda gilam yo'q lekin. Tushundingmi? Zo'r qilib gilam to'shaysiz. Karvatda yotaman lekin. Uyga o'ziga kerak keyin kiyim bosh olasiz o'ziga. To'liq. Uylantiradigan bitta. Tushundingizmi yo'qmi? Tushundim. Ha, Nilufar da bu yoqdan kel. Tushundingizmi? Tushundim. Siz bitta qiz topasiz bunga, otasi bilan. Kerak emas. Nega kerak emas? Kallani qotirma. To'y qilib beramiz. Ha, to'y ham qilamiz deyapti-da shuning uchun. Shuning uchun bir to'y ham qilamiz degan otasi bilan gaplashdik. Hech boqaman opam, uni qo'ying. O'zimiz boqamiz, boqib ketamiz. Yaxshisini olib beramiz.